muammoga ommabop kanal muxlislari, sizlar bilan yana Davronbek. Xo'p, yuqoridagi muammoga programma уже запущен. Inglizcha yozilgan. Demak, programma уже ishlayapti. Programma ishlamoqda degani. Xo'p, yozuvga muammo topildi. Yana Qudrat o'g'li haqida gaplashyapmiz. Demak, muammo nimada? Demak, Qudrat o'g'li faqat qulog'im yurgizayotganda ishlayotgan o'sha chiqayotgan yozuv shunday nima bilan yo'l bilan yechiladi. Xo'p. Demak, bunga 3 daqiqa vaqtingiz ketadi xolos. Kompyuterda C diskni chekiramiz. C diskdan Qudrat-ul. Qudrat-uldan xo'p, qulog'im modul. Qualcomm moduldir. O'chirib yuboramiz. Udalyayim Qualcomm modul. Demak, запускаем Qudrat-ul. Qudrat-ul ishga tushiramiz. Qachon yonamiz? Xo'p. Qudrat activation. Xo'p, Qualcomm, demak, start uddat. Qaytadan start uddat bosamiz. Support yana qaytib tortadi Qualcomm modulga. Рум-софтвари.
Benimce bu oldu. İşte yani şu. Software. Error. Harakat qilamiz. İnternet işlemi yoktu.
Все. Все окей. Muammo hal. Hamma yo'qlayapti. Demak. Hammaga rahmat. Bu obuna obuna bo'ling. Yoqsa like, yoqmasa dislike. Hammaga rahmat. Oh,